اقرأ باسم ربك الذي خلق. Erdan qaytib kelgan qaynisingillar, dunyoning erdi, opasi, singillari, kelinni, maranizni oilasini buzyapti. Erga chiqib ketgan qizlar, orada kelib chaqib ketadi, chayang yo'q. Dada ona aytmaydimi, xo'p, uka aytolmaydi, xotinni tarafini olyapti, janjal bo'ladi. Uyda o'tirgan dada bilan ona aytmaydimi, qizim, aka o'tir. Sen turmuşa çıkkansan, nega ajrab kelgansan, mana burning bor edi ishki. Ukeni oilasini suqmagin, taytib bilan qirqib yo'qotib olaman burningni. Tushundingmi deyishki? Ha, siz bor, oqvaqti bor, ering oldi. Hali likkilab kelaveraman deyishki. Atoying keladi-da, shu kelin nima qilayotgan, uxlamayaptimikin, yo'q, yasanib o'tirmayaptimikin, nima qilsin? Mol boqsinmi ayolchi? Ayolchi mol boqmaydi. Ayol kishi agar o'tib kirmoqni ketmoq ishlamaydi. Ayol kishi nozik xilqat egasi. Ayollarga sassiq, xunuk, og'ir ishlarni qildirilmaydi. Ayol kishi ketmoq chog'ida qo'li qatib qavarib ketadi-yu, qadoq bo'lib. Hatto erkakni badan mushasi yoqadi. Keyin yuradi ko'chaga chiqib olib, birovlarga go'rayib, birovlarning og'zidan suv keladi. Ayollarimiz ehtiyot qilaylik, yaxshi qaraylik. Ko'chada deydi. Bir ayolni ko'rganingda, hayoling chachilganda savol ber o'zingga deydi. Meni ham xotinim ayol-ku, nimaga men shunday qilib qo'yamayman? Nimaga qilib qo'yamayman? Sabab ba'zi qayna maranni ezadi, ba'zi er yonmaga o'tirib o'sha tutuvradi, ba'zi qaynota, ba'zi qaynog'a, ba'zi to'rtta mol, ba'zi beshta bola, yana o'lib qolmayotgan kelinlar rahmat juroyga. Shuning uchun biz har bir ishimizni islom doirasida qilmas ekanmiz, u xorlik, oxiri tupik, muammo, problema shu bo'ladi, libo ishimizda. Biznes islom doirasida qilmayapsizmi, oxiri urush, janjal, qo'ydi chiqdi bilan tugaydi.